Bular o zaman Diyarbakır'sı. Bular Türkiye. Bularımız Xitoy fabrikasıdır. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlarimiz. Bizlarning legenda do'konimizga xush kelibsizlar. Mana sizlarga bugun taqdim etadigan narsalarimiz yozgi, mana bunday ajoyib bo'lgan futbolkalardan boshlamoqchimiz. Xo'p, mana bunday ajoyib yozgi setkali futbolkalarimiz bor. Narxlari 40 ming so'm. Ko'rishingiz mumkin, rasvetkalari bor. Mana bu Turkiya materiali, yumshoq, yumshoq material. Bular narxlari 150 ming so'm. Mana bu o'zimizda chiqadi, Sultan firmasiniki. Viskioza deyiladi. Bularimiz 70 ming so'm. Keyin mana bu setkali Xitoy fabrikasiniklarimiz bor. Ko'rishingiz mumkin mana. Bular ham rasvetkalari bor. Narxlari 140 ming so'm. Mana bu ham shundan. Rasvetkalari mana ko'rishingiz mumkin, qizili bor. Bu svetidan bor. Keyin mana bu Turkiyalarimiz ham bor. Ajoyib bo'lgan. Ko'rishingiz mumkin. Manekenda turishi va o'zimda turishi mana ko'rishingiz mumkin. Yarashimi chiroq, qoliplari ajoyib. Bularimiz Turkiya, bularimiz 160 ming so'm. Xo'p, keyin bu tomonni ham ko'rsak. Bularimiz Xitoy fabrikasiniklar. Buni endi hammasi bir xilligi uchun rasvetkasini ko'rsatib qo'yamiz. Narxlari 90 ming so'm. Mana bunday chiroyli oq fasonlisi ham bor. Hammasi 90 ming. Bular 90 ming so'mdan. Orqa sadna tomlik. Oxirgi narxlari shunaqa. So'nggi narxlarini aytib boryapmiz. Keyin mana bularimiz bor. Setkichli bular. Boshda boya ko'rsatgan qizilimizni davomi mana shular. Har xili bor mana. Ko'rishingiz mumkin. Mana bunda ajoyib ham bor. O bu tomondan ham ko'rsak bo'ladi. Mana ular ko'rishingiz mumkin. Bular L'dan boshlab 3XL'gacha bo'ladi, razmerli. Zamolik, tugmalilarimiz bor. Bular Xitoy fabrikasiniklar. Bularni 100 ming naqd beryapmiz. Ko'rishingizmi, mana rasvetkasi. Buni rasvetkasi mana. Tepada mana bunday rasvetkalari ham bor. Pulu bir xil, shuni rasvetkalari. 100 ming so'mdan. Keyin mana bu ajoyib osonda bor mana. Leon o'zimizda chiqadi. Bular Xitoy fabrikasining, bular o'zimizda chiqadi. Bular 80 ming so'm. Mana bu Turkiya. Bular 150 ming so'mdan. Mana ulardan ko'rishingiz mumkin. Xo'p, bularimiz Xitoy fabrikasiniklar. Bular ham 100 ming so'mdan. Rasvetkasini ko'rishingiz mumkin. Mana bunday ajoyib rasvetkalari ham bor. Keyin yoshi kattaroq akalarimizga mana bularimiz bor. Shiroki. Bu ham Xitoy. Bular narxi 130 ming so'm. Rasvetkasi mana ko'rishingiz mumkin. Xo'p, mana bu Turkiyalarimiz bor. Turkiya Diyarbakır firmasiniki mana. Rasvetkasini ko'rishingiz mumkin. Bir-biridan ajoyib. Keyin mana. Hozir mana shirokilari ham bor, narxlari bir xil. Bular 170 ming so'mdan. Bular mana
Keman ola Antonio Rossi mana, Brioni firmalari. Haqiqiy Turkiya. Materiali mana yumshoq materialli, qoliplari chiroyli, ajoyib chiqqan. Xo'p, bularimiz 2XL dan 6XLgacha bor. Velikan odamlar ham tushadi, qorni bor odamlar ham chiroyli tushadi. Antonio Rossi mana. Xo'p, mana bu yoshlar ki mana. Uski fosoni mana ularni. Bular ham asha Turkiya. Narxlari bir xil. Shirokiydi ham, uskiydi ham bir xilda qilib, hozir 170 qilib qo'ydik. Narxlar tushirib qo'ydik. Keyin mana bu Konko bor mana. Yosh kattalarimiz ko'proq biladi bu Konkoni. Materialini ko'p kiygan. Yumshoqligini biladi. Mana. Keyin bu yoqda Stefano Ricci mana. Konkoda rasvetkalari mana. Keyin mana ajoyib Xitoydan kelgan. Xitoy fabrishning. Taylarni ham ko'rishingiz mumkin. Qorinda pas ochilib qolmaydi. Mana rasvetkalari bor. Narxlari bulardiki 140 ming so'm. Bu Konkoda davom. Rasvetkasi asosiy modelda maniken dedi. Bu yerda rasvetkasi mana. Hozircha futbolkalarimiz shular. Keyin yangiliklari kelgan, hali pachkada ochganimiz yo'q. Ularni ham bir ko'rib o'tsangiz mumkin. Hali ochilmaganlari ko'p. Bular kecha keldi mana yangilik Turkiya. Mana. Kelgan Turkiyamiz anaqa oldi tugmali pulni ochiladiganlari ham kelgan. Ularni xudo xolasa keyingi videolarda ko'rsatamiz. Endi ochilyapti. Pulni tugmali mana. Bular narxi 180 ming. Mana ko'rishingiz mumkin Xitoy yosh kattalarimizga mos. Narxlari ham qulay. 100 ming so'mdan. Oldida mana bunda chiroyli cho'ntaklari bor. Telefonlarni solib qo'yish ham mumkin. Buni rasvetkalarini ko'rishingiz mumkin. Bularimiz mana Dio Baresi. Bular Turkiya, narxlari 170 ming so'm. Rasvetkalarini ko'rishingiz mumkin. Mana bunday ajoyib yangiliklarimiz kelgan. Mana bu joylari setkalik. İçi görünmedi lekin. Türkiye. Narxlari 170 ming so'm. Yoqasizi ham bor shularda. Rasvetkasini ko'rishingiz mumkin. Hozir aynan shu oylarda turibmiz mana. Bir oylik aksiya ketyapti bizda. Mana bunda chiroyli Turkiyadan keltirilgan ko'ylaklarimiz 149 ming so'mdan. Bu yoqda ham rasvetkalari bor. Bu yoqda ham bor, ko'rsatishingiz mumkin, pastlarda ham bor. Faqat roza ichi. Oz vaqt qoldi,